أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اتبع هداه اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا واجعلنا من الراشدين أما بعد فقال المصنف رحمه الله تعالى باب في شرب الخمر. Hozir biz endi hudud boblari ustida ketayotgan bo'lishqa hadd shurbil khamr ustida to'xtalmoqchi. Vel kalamu fi hadhihi al-jinayati fil mujib. Aroq ichish jinoyati. Mush jinoyat shakllansa, aroq ish kuchiga beriladigan jazo vojib bo'ladi. Al-mujib ma yujibu hadd shurbil khamr demakchi. Qanda shaklda aroq ichdi degan bir jinoyat shakllansa, ondan aroq ichganning jazosi keladi. Vel vojib jazo bermoqchi bo'lsak, qanday jazo beramiz? Ve bimaza tethbutu hadhihi cinayet? Bu cinayetni isbotlashning yo'llari qaysi? Ichki guvochimi yo firqolanmi? Fa ammal mujibu aroq ichishga beriladigan jazoni keltiradigan ish fattafaqu ala annahu shurbul khamri dun ikrahin qaliliha va kathiriha. Olimlar hammasi ittifoq. Az olsun, jiq olsun, aroqni ichgan bo'lsa, mas olsun bo'lmasin, aroq ish kuchiga beriladigan jazo keladi. Bunun ittifoq. Vaqtalafu fil musakkirati min g'ayriha, yoki fil muskirati min g'ayriha. Aroqdan boshqa mas qiladigan narsalarda ixtiloflashdi. Xamir deganni ta'rif qilishda ulamoning o'rtasida ixtilof bor. Ko'pchilik olimlar mas qiladigan ichimlikning hammasi xamir deyishi mumkin. Hanifiy mazhabda üzümdən yasalğını xamir, başqa narsadan yasalğını xamir deyilmaydi, lekin başqa ismda atıldı. Bununla aroqninki farqi bor deb qaraydi. Faqala ahlul Hijaz yoki jumhur olimlar shunday degan. Hukmuha hukmul xamri fi tahrimiha ve ijabil hadd ala man sharibaha qalilan kana aw kathiran sakira aw lam yuskir. Ko'pchilik olimlar aroqdan boshqa mas qiladigan ichimliklarning hukmi aroqning hukmiga o'xshash. Az ichsin, ko'p ichsin, mas qilsin, qilmasin o'xshash deb qaradi. Undaqki o'xshash bo'lsa, haromlikqa o'xshash, ashin ichsa aroq ich kuchiga keladigan jazoga o'xshash deydi. Wa qala ahlul Iroq al-muharram minha huwa as-sukr. Iroq olimlari, masalan Abu Hanifa va boshqalar aroqdan boshqa mas qiladigan ichimliklarningki harom qilingan qismi shu mas qiladigan qismi, ya'ni mas bo'lash shu harom. Mas bo'lmaydigan shaklda ichsa harom emas. Va huwa allazi yujibul hadd. Shu mas qildigini hadni vojib qiladigan ichishdan iborat deydi. Wa qad zakarna umdata adillatil fariqayn fi kitab al-at'imati wal ashriba. Yemek-içmekler bölümünde biz bu iki tarafının delillerini tefsili bayan qilgan. Mesela az içse mas olmaydigan bir içimlik mesela qimiz yoki chulning suyi sal ichiga. Bunda masalan 9 stikon ichib qolsa mas olmaydigan azroq qizishi mumkin yoki qizirishi mumkin, lekin aqloshi joyida turadigan, lekin undan 10-ni 11-ci stikonni ichib qolsa, undan mas bo'ladigan bo'lib qolsa, shu 10-ci 11-ni içişin haram. Lekin 9'a kadar haram emas. Bu 9'ni ichsangmi, yana aroq ichganning jazosi kelmaydi deb qarayman Hanifiy mazhabda. Lekin jumhurcha 10-chisini ichsang mas'uldan bo'lsa, shu 1-chi, 2-chi, 9-chi kadar ichsang haram deb qaraydi. Albatta bu masalaga tafsilotlar, qarashlar Kitabul At'ima vel Ashribada o'tib ketdi. Az isse buldu. Qimizda oldu bu mas qılamdı, qılmamdı. Bunu taqa qılamaydı. Bazı mas qıldı deydi, bazı qılmaydı deydi. Lekin ini qo'g'ini az isse mas qılmaydı. Bir tabaq pishib qolsa mas qılmaydı. Undaqki isse buldu. Mana jiqroq ichishi shu shakllangan. Va ammal vajibu aroq ichganligi isbotlangandan keyin nima qilish kerak? Fa huval haddu belgilangan jazo berildi. Va tafsiq yana ma'naviy jihatdan bu kishini biz fasik deb qaraymiz. İlla an takuna at-tawba. Taqlan tawb kelsa fasiklik tugidi. Normal ravus musulmonga aylandi. Tawb qilmagan ahvolda aroq kechni biz fasik deb qaraymiz.
والتفسيق في شارب الخمر باتفاق bunun da ittifaqqa alındı. Ve illem yablugh hadd as-sukr. Araq içken kişi az içsimi, yerim içken, masummaydigan şekilde içsimi, bir qo'shiq içsimi, yani lan fasik hesaplandı. Masummayma bunu degan bilan bakarmiz. Çünkü bunun da seyedislik kelgan. Az olsun, ko'p olsun şeklinde aldı. Bunun az kısmı köpüge söyleydi. وفي من بلغ حد السكر فيما سوى الخمر yana araqdan başqa aşında qimiz, şülüsüye, aşında isimliklerde mast qildigan darajaga berib qolgan bo'lsa, o chaqda yana aşını fasik deb qaraymiz. Qur'onda ana shu xamr lafzidan kelmoqda. Yani sirqa kullu muslimatin qaliluhu fa kathiru alamudi. Aşağıda başqa nimine şular başqa bahs olmoqda. Buni shu Kitabul Atama va Ashrabada biz buni to'liq bahs qilgan. Buning tafsilotini o'qimoqchi bo'lganlar Kitabul Atama va Ashrabaga murojaat qilish lozim. Chunki ashuni dalillarini tafsili tahlil qilganmiz. Buni olimlar hadislarni har xil tushunganlar bor. واختلف الذين رأوا تحريم قليل الأنبذة في وجوب الحد. Nebizini jiqsa masqildi. Azizsa masqilmaydi. Hamda jumhur olimlar ay nebizning izmi qalilaha va katira o'xshash harom deb qaraganlar. Nebizni hamda az ichib qolsa mas'ulmaydi uningda. Belgilangan jazo berilmadi, buni ixtiloflashib qoldi. Va aktharu haula'i ala wujubihi. Shu qarashlarning ko'pchiligi had vacib bo'ldi deb. Masalan, tushili suyi deydi. Masalan, biz gulini ya xomini yoki kishmish uzumni suvga silab qo'yamiz. Shundan keyin bu bir kun tursa, ya 10 soat, 15 soat tursa, shirin ta'm chiqadi. Gulmunda bodilib urukdak oldi kirdi. Ya shirin ta'm. Buni hamda bir kun unutilib qilib ichmay 48 soat bo'lib qolsa yoki 60 soat bo'lib qolsa azroq ichidi. Tilni qo'riydigan bo'ldi. Buni ular ichib qilib sal qo'riydigan bo'lsa, ichmay to'kitgan. Ve 2 kun, 3 kun turib qolgan ahvolda bu masqildigan doiraga qaramagan. Ana o'shini, ashun tilni qo'riydigan, jiqraq masqildigan holatda ichib qolganligiga jumhur olimlarning ko'pchiligi araq ichganninki jazosi berildi. Mas bo'lmasmi? Xuddi masalan naraqdan yerim ichgan ishkadimga jazo kelgandeklar. İlla annahum ixtalafu fi miqdar al-hadd al-wajib. Lekin qancha jazo birimiz deganda ixtiloflashdi. Faqala al-jumhur al-hadd fi zalika 80. Ana shu araq ichishninki jazosi qanchalik jazo berildi? Ko'pchilik olimlar buningda belgilangan jazo 80 darra debdi. Wa qala ash-Shafi'i wa Abu Thawr wa Dawud al-hadd fi zalika 40. هذا في حد الحر وأما حد العبد فاختلفوا فيه. أن قلنك أردنك يرم بلدغان إسلام بوغاشقا ونضع اختلاف شقلده. فقال الجمهور وعلى النصف من حد الحر. وقال أهل الظاهر حد الحر والعبد سواء وهو 40. ظاهر لا أخشاش لقربته يعني قرق قل وصن hür olsun haraq şipagadın bolsa jumhur 80 darra ظاهر لا 40 darra. Yani İmam Şafii mo zahirilerden billah. Ve qala ahlul zahir andama qulninki kelgan chaqda zahiriyle o'xshash deb turibdi. 40. İmam Şafii 20 debdi. Yani hurga 40 bo'lgan ekan, yerimi 20 bo'ldi. Ve indaman qala 80 40. Ama 80 deganlar yerimi shu bilan 40 dedi. Fa'umdatul jumhur tashawur Umar radiyallahu anhu ve sahabati lamma kathura fi zamanihi shurbul khamr. Hazreti Ömer'nin zamanında araq içilgan ahvallı sahal avjib qalgan. Avjib qalgan ekan, sahabe kiramlardan maslahatlashib, qanday jazo bersak bo'lar degan chaqda Abdurrahman ibn Avf Hazreti Ali ular 80 ni uraydi deb maslahat berib 80 ni uribdi. Wa isharatu Ali radhiyallahu anhu alayhi ala Umar demakchi bi an yaj'al al-hadd 80 قياسا على حد الفرية. حد الفرية degan حد القذف. حد القذف 80 darra bo'lgan ekan, shuni qiyos qilib araq ichkichigimi 80 darra jazo beriladi deb maslahat beribdi hazratlari. Fa innahu kama qila anhu radiyallahu anhu
Yani kema qila anhu, yani an Ali radhiyallohu anhu, Hazreti Ali'den bunda deganligi rivoyat qilingan. İza shariba sakira. Aroq ichgandan mast bo'ladi. Va iza sakira hada masosa qalaymuqan jo'lido. Kasgan maskanni qildirdi. Va iza hadaftara qalaymuqan jo'ligil turgan chaqda boshqalarni qaralaydigan, zina bilan qaralaydigan til haqoratni deydi demoqchi. Va amdatul fariq al-thani أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يحد في ذلك حدا. رسول الله صلى الله عليه وسلم بunda inqbir manchida belgilemegen debdi. وإنما كان يضرب فيها بين يديه بالنعال ضربا غير محدود. Lekin Rasululloh sallallohu alayhi vasallam huzurida aroq ichganlar keltirilib qolsa, manchidab sanab emas, ishga uritdi dedi. Sahobalar Rasulullohning oldida aroq ichgan kishini kashidan uritdi dedi. Lekin manchidab bir ikkida bilan sanab emas, olash ishga uritdi. Va anna Abu Bakr radhiyallohu anhu shawara ashab Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kam balagha darb Rasululloh sallallohu alayhi vasallam li shurrabil khamr faqaddaruhu bi 40. Hazrat Abu Bakr mo xilofat davrida sahobalarning maslahat so'g'a vaqtida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qancha darb bo'lgandi deganda sahoba kiramlar 40 ni uritdi deb shuni mo'ljalabdi. وروي عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ضرب في الخمر بنعلين 40 بيجيب كاش فلان 40 نصب كان مش روايات كان أساسا فجعل عمر مكان كل نعل صوتا شو هر بر كاش كان بر قمچ قلب بيجيب كاش 40 نصب كان 80 قمچا دب بكتري. وروي من طريق آخر عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه ما هو أثبت من هذا جقرق رواية بكراك سهيراك يولولان من دا رواية مكالد وهو أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ضرب في الخمر 40 ما هو سهيراك لكن ما هو من إنق قرق مودي دقيقا. وروي هذا عن علي رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم من طريق أثبت Kemo Şenzik yollar olan Hazreti Ali'den rivayet kılıngan dedi. Yani bu İmam Müslim Seyyid rivayet kılgan. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 40'ını uğan, keyin Ömer mesele alışır 80'ni uğan bozumu. Ekan Resulullah'ın kılgan bekitken cezası uğan eken şu muvafiqroq degan bir rivayet var. Yani Resulullah 40'ını uğan demekçi şu rivayette. Bu Seyyid Müslim'deki rivayet. وبه قال الشافعي شو إمام شافعي مسيد إسكا تاين تراب كريق دب چن ترابد. Bundan diken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin ki uğan مسيد vaat kegen 40 nodu digenle şunu haddep beksek arak içkeninin cezası. Hazreti Ömer'nin zamanındaki 80'ge kötəgillikini bunu qo'shimcha siyosat şeraiye babıdan cemiyet arak işgal ve av ketkilikten onu besik duruş için cezanı çınıtkan deb düşünsek şu muvaffaq. Ve amma men yuqimu hadal hadd mushu arak işkellerinin cezasını kim icra qiladi? Mesela maldi bu masni tutib saqlam şu maldikilar ulash 40 ya 80 urutilgash barmi? Fattafaqu ala anna al-imam yuqimuhu. İmam, vali yoki qozi shular ijro qiladi. Hamma kishi xohlagancha o'z oldiga ijro qiladi shu. وكذلك الأمر في سائر الحدود başka belgilengen cezaaldımı şunda buludu. Mesela zina kıyıcılığının cezasını şu vali yoki qazoxunun şu icra qildi. İşkelerini tutup aslan şu mahalliklar ola çamlık qildi şu. واختلفوا في إقامة السادات الحدود على عبيدهم. Xo'jayinlar o'zining qullari aroq ichib tutib qolgan ahvolda xo'jayinlar o'zi hadni urup icra qilsa bo'lamdi degan masalada ulamolar ixtiloflashdi. Faqala Malikun yuqimus sayyidu ala abdihi hadd az-zina va hadd al-qadf idha shahida indahu ash-shuhud. İmam Malik xo'jayin o'zining qulini jazolayoladi, shunda jazoladi. Zina qilganning jazosi, qazf qilganning jazosini guvohchilar bilan shu xo'jayinning oldida isbotlanib qolsa ijro qilaverdi debdi. Va la yaf'alu zalika bi'ilmi nafsihi. Lekin guvohchi bo'lmasa, o'zi bunda uqib qolganlikdan, ash qulninki zina qilganini o'zi uqib qoldi, guvohchi yo'q.
araq ichganni o'zi uqib qoldi, o'zi shaxsiy ko'rib qolgan bo'lsa yoki bir yerdan xabar kelib uqib qolgan bo'lsa, unda jazolanmaydi. Faqat mana shu guvohchilar isbotlansa, men jazolayoladi dedi. Wala yaqta'u fi as-sariqati illa al-imam. Lekin qo'l kesishib qolsa, qul o'g'li qilib qolgan holda qo'l kesishni u xo'jayin kesilmaydi. وبه قال الليث وقال أبو حنيفة رحمه الله لا يقيم الحدود على العبيد إلا الإمام. İmam Abu Hanife hürlerge okşaşlar aş kullarının cezasını mı belgelengen aş ağır cezalını hocayn emas aş vali yaki hakim icra kılıdı depti. Ve qala Şafii yuqimu as-sayyidu ala abdihi cemi'al hudud ve hu qawlu Ahmed ve İshaq ve Abi Thawr. Bular bütün belgelengen cezalını hocayını kuluğa icra kılalaydı depti. Kolunu kesiyorsun. Qisas bo'lishi mumkin. Zina qilgan bo'lsa uning jazosi, aroq ichganning jazosi hammani ijro qilib o'tadi deb. Fa'umdat Malikin al-hadith al-mashhur anna Rasululloh sallallohu alayhi vasallam su'ila 'anil amati idha zanat wa lam tuhsan faqala in zanat fajliduha thumma in zanat fajliduha thumma in zanat fajliduha. Mana bu yerda o'tgan qadimda muhaddisning o'zi ikkina ekan. Hozir bu yerda 3 iborani to'liq ekeldi. ثم بيعوها ولو بضفير مشاهدسنا بالخطة فجددوها دغوا ورونlar degende şu xo'jayinga qilgan xitob demakchi. Fabi'uha degan sertifikat olgan xo'jayin xitob bo'lgan ekan, undan keyin bu zinaning jazosini xo'jayin ijro qila oladi demakchi. Va qawluhu sallallohu alayhi vasallam idza zanat amatu ahadikum falyajlidha. Demek mushunda hadislarga tayinibdi Imom Malik. Xo'jayin qulini ashunda urib jazolaydi deganga. Wa amma ash-Shafi'i fa'tamada ma'a hadhihi al-ahadith ma ruwiya anhu sallallahu alayhi wasallam min hadithin anhu annahu qala aqimu al-hududa ala ma malakat aymanukum. Jada al-hudud deb umumman dikirdi. Ve hemme hadne ücresiga oladi. Şuna xo'jayin barliq hududni quluqlarta ijro qilalaydi debdi. Ve li'annahu aydan marwiyun an jama'atin min as-sahabati wa la mukhalifa lahum minhum Ibn Umar ve Ibn Mas'ud ve Anas radiyallahu ta'ala anhum. Yani qo'shimcha bu sahabe kiramlardan kelgan asarga tayinibdi. Yani bu bir xil ijmo demakchidir. وعمدة أبي حنيفة الإجماع على أن الأصل في إقامة الحدود هو السلطان. إمام أبو حنيفة مش حدود لنا بل يلنجن إغر جزالنا إجراء قلش مش حاكم نقول كيش. يعني بر أصل قاعدة واحد إسلامنا. Ondan ki muşunda türlü hududdan mı icra qiluvchi hakim yoki hakim tayinlagan qozi shaxsiy ijro qiluvchi yo'q demoqchi. وروي عن الحسن وعمر بن عبد العزيز وغيرهم أنهم قالوا الجمعة والزكاة والفيء والحكم إلى السلطان. 4 إلى السلطان لدغم الله رواية الباب. يعني ده الجمعة جمعنا أخبرش إمام بلاب سوزلاب أخبرش زكاة نجغش والفيء غنيمة لنا إلش وأنهم başka aşağı hüküm kılış sultanın koludaki eş diyen rivayet ki. Bu tabiilerden kelgen rivayetin bu aciz. Lekin unda xo'jayinlar ba'zida oshirib qolgan tarafi bor. Bo'lgandan keyin shu hokim ijro qilgani shu munosib. Hatto u jinoyatni isbotlash masalasida to'liq guvohchilar unda qilishmaylar. Birisi unda zino qildi desa achchiq bilan ijro qilishi mumkin. Undan keyin shu qozining oldida, hokimning oldida isbotlansa, undan hokim va qozi ijro qilsin. فصل وأما بماذا يثبت هذا الحد هرق إشكالك نمبلا إسبالندو ميادم ده مش جزاء نمبلا إسبالندو لكن ميادم ده شو جناية قيس الله إسبالندو دمش فاتفق العلماء على أنه يثبت بالإقرار وبشهادة عدلين o'zi iqror qilsa haraq ishkanda endi yoki ishkirov juvachı guvohlik bersa isbotlandi. واختلفوا في ثبوته بالرائحة بارق فرقنا إثبات نستخلص بشقلده. فقال مالك وأصحابه وجمهور أهل الحجاز يجب الحد بالرائحة إذا شهد بها عند الحاكم شاهدان عدلان.
Aş pırğanlıqıga hakimning huzurida ikki kishi guvohi bo'lsa, aroq ichganligi isbotlanadi. Yani falandan biz aroqning puraq tuğanligini purg'an to'q desa, raus guvohi ikkisi hakimning huzurida, ko'chada emas, hakimning huzurida deyilsa, shunda guvohlik beralsa, undan isbotlanadi dedi. وخالفه في ذلك الشافعي وأبو حنيفة وجمهور أهل العراق إمام أحمد مشهد بالله وطائفة من أهل الحجاز وجمهور علماء البصرة. demek bular jumhur alimlar İmam Malik'nin karşılığı olmay baş çıkarıptı. فقالوا لا يثبت الحد بالرائحة. وفرقlan arak işkelligi ispatlanmaydı. Yani arak işkelligi ispatlanmadıkken onun cezası ispatlanmaydı demek. فعمدة من أجاز الشهادة على الرائحة قال قاسة جناية إسباتنت ديالنا دليلا تشبيهها بالشهادة على الصوت والخط. مثلا ما هو فلان آواز مورسا فلان آواز نفس قال قاسة يا خط فلان ممكن ختم مورسا شو قال قاسة يسبق عندك لام فلان أرق فرقان متدرسة أرق إشكالك إسباتنا بيدور خدام ده bu pıraq şu araqning pıraqıga o'xshaydigan pıraq yo'q. Xatma ko'chirkidan do. Falanning ko'chirkisi o'xshaydi degandek. Yoki ovoz, aning ovoziga o'xshaydi degandek. Va pıraqning araqning pıraqiga o'xshaydi degandek bor. Wa amdatu man lam yuthbitha ishtibahur rawaih. Yo'q pıraq bilan isbotlanmaydi deganlar, bu pıraqqa o'xshab qoladi. Belki sirke yoki shunaqa bir ochiq suv bilan ichgan bo'lsa, aroqning puruq kelib qolishi mumkin. Ya shuna bir kam tutigan bo'lsa, masalan, shu aroqning puruqidek puruq kelib qolishi mumkin. Ehtimollik bor bunda demak. Wal haddu yudra'u bish-shubha. Bunda bir shubha bo'lib qolsa, aroqning puruqi bu ya boshqa narsaning puruqi bo'lishi ehtimolmi deganda bir shubha bo'lib qolsa, bu hadni biz to'xtatib qo'yibdik. Zadim shu jumhurningki qarshi shu kuchli. Sürüstan saat Necashini mecburiyetten var. Toğan çakışı Ahmet'in tutu oldu. Kurasını yapmayın. O mesalede tutun bulsun. Ahmet'in tutu. Rabal ikisi cumhurun karşı mı? O cumhur emez. İmam Malik olan Ehl-i Hicaz'dan cumhuru. Hicaz'ın köpçülüğü. Bugün ikinci karaş İmam Abu Hanife. Şunu şu kadar mı? İmam Şafii, İmam Ahmed ve başka alimlerden terk taptan cumhur deniz. Bismillahirrahmanirrahim ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ve sellem teslima. Kitab-ı Serika. Ve nazaru fi hadal kitab fi hadd-i Serika. Uğurlaş cinayeti belgelengen ceza hakkında bahs kılımız bu babda. Ve fi şurutul mesruqillezî yecibu bihil hadd. Qanday şartlar tepilgan bir narsani o'qilsa, ondan bu belgilangan jazo keladi. Va fi sifatis sariqillezî yecibu alayhil hadd. Qanday sifatga o'g'ri bo'lsa, ondan bu jazo ijro qilindi. Va fil uquba, buning jazosi nimadan iborat? Va fi ma tathbutu bihi hadhihi jinoya. Va o'g'ildi deb shu jinoyatni atish qanday isbotlandi? Mushlarni bahs qilamiz. فأما السرقة فهي أخذ مال الغير مستترا من غير أن يؤتمن عليه. مثلا أمانة تبشمغان بالناس bunu uğurlukça ilvağın bolsa uğurluk cinayet şekillengen buldu. وإنما قلنا هذا لأنهم أجمعوا أنه ليس في الخيانة ولا في الاختلاس قطع. Yani biz serikanı bu şunda tarif qildik. Nima uchun degan chaqda olimlar ittifoq kelgan bir ya u bo'lsa masalan xiyonat qilsa, masalan qo'lida ishlaydigan birisi masalan ambachisi, ambadagi narsalarni bir yani chiqsa bilan nivasa deydi masalan. İxtilos qilib qolsa, ixtilosmi qo'ldagi bir narsadan ya do'kon ichib turayotgan kishi do'kondagi narsadan bir narsani o'zi o'g'irlash bo'lganda. Lekin nima o'g'irlashdan farq qilindi. O'g'irlash bir yerga qulib silab, saqlab, nima qilgan bo'lsa, shu yerdan ilishgan bo'ldi. Va ixtilosgan o'zi shuni qaravatgan, o'zi saqlayotgan ba'zi narsani asla xo'jayinni ko'rsatmay so'ralashni iborat. Yoshirin fursatni bilib ham ya egisini masalan xo'jayinni ayak chekkan ahvolda achida so'mkasa bilan unutib qolsa, masalan kadr buxgalterdan bilsa ya ambachi o'zi qo'l tutayotgan pul
Ambarga narsalarni ishqilib qilsa bu ixtilos bo'ldi. Lekin birisini ambariga borib, qilib saqlagan do'konga borib, olsa bu o'g'irlik bo'ldi. Xiyonatlar ixtilos qanday bo'ldi? Bizga amonat topshirgan bir narsa bo'lsa, shu qarawatgan, do'konda mol sotayotgan odam, ambarchi, ya bog' qarashqi nima qilgan odam, shundan kichkina narsani o'g'irlab bundan qilsa, bu ixtilos yoki xiyonat bo'ldi. Lekin boshqa odamdan qilib saqlagan kirishi cheklangan bir joyga borib, uni o'g'irlikcha olsa, bu o'g'irlik bo'ldi. Yani alimlar mushunda ixtilos bilan xiyonat ahvollarida qo'l kesilmaydi deb ijmo qilgachqa biz sariqani shunda ta'rif qildik. Ya'ni min g'ayri an yu'taman alay degan qaydni qilib qo'ydik biz. Amonat topshirilmagan ahvolda o'g'irlikcha olsa o'g'irlik qildi dedik. İlla İyas ibn Muaviye. İyas ibn Muaviye faqatlan bu xuddi alimlarning ijmoga qatilmagandek. Bu Muaviye ibn Qurra degan kishininki o'g'li. Yani tabiiy bir kishi. Qozi o'g'li. Nayte o'tkir olimlardan birisi. Bu dabto fa innahu awjaba fil khilsati al-qat'a. Ajna amonat topshirilgan narsadan qo'lda saqlab turayotgan amonat topshirilgan narsaning sug'urib olsa, o'g'li olsa qo'l kesildi deb qarab. Lekin ijmo qilingan masala Iyas tarafidan xuddi ijmo zidilgandek yoki ijmo bo'linmay qolgandek bir ahvol bor. Vadalika degan ma Iyasning gapiga qarta emas, shu laysa fil xiyanati va la fil ixtilos qat'an deb ijmo qildi degan so'zga chetishlar. Yani olimlar shunda xiyonat qilganda qo'l kesilmaydi deb ijmo qildi. Nimaga asoslanib? Vadalika ash ijmo'i marviyun anin nabiy sallallohu alayhi vasallam. Yani ash mazmun Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan rivoyat qilingan bo'lg'achqa olimlar ijmo keldi. Yani bu rivayet laysa alal muntahibi va la al muxtalisi qat'an degandek mazmundagi hadislar. Wa awjaba aydan qawmun al qat'a ala man ista'ara huliyan aw mata'an. Yani ba'zi olimlar bir narsani yoki bir zibizinnatni oriyatga ilib thumma jahidahu. Andan uni ammadib tinib olgan bo'lib qolsa, tanganligi isbotlanib qolsa, qo'lni kesimiz deb qaraganlar. لمكان حديث المرأة المخزومية المشهور أنها كانت تستعير الحلية وأن رسول الله صلى الله عليه وسلم قطعها لموضع جحودها. مش مرأة المخزومية مشهور حديث ده مشهور مش هذا متفق عليه حديث. Bu ayol oltin zibizinnatni oriyat berib tusla ishlatib olay deb oldi ekan. Ya'ni bilajikni berib tusla to'yga silib berib olay degandek. Shundan bu ayol tangandan keyin ammidayamda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'sha ayolning tanganligi uchun u qo'lni kesishga buyurgan dedi. Lekin bu mashhur hadisdan muttafaqun alayhi ba'zi rivoyatlarda ba'zi o'g'ilgan degan gap bor. Lekin bu yerda oriyatni tanganlik uchun debdi. Wa bihi qala Ahmad va Ishaq. İmam Ahmad bir rivoyatda bunda qarash bo'lgan. Ya'ni bir rivoyatda jumhur ulamlar. ولحديث عائشة رضي الله تعالى عنها قالت كانت امرأة مخزومية تستعير المتاع وتجحده فأمر النبي صلى الله عليه وسلم بقطع يدها فأتى أسامة أهلها فكلم أسامة النبي صلى الله عليه وسلم فقال النبي صلى الله عليه وسلم يا أسامة لا أراك تتكلم في حد من حدود الله. İkinci bir qatım sen Allah Taala belgilegen cezanı icra qilmaslik uchun birisini tilib bunda gap qilsanmag'aysa, ikkinchi bunda qilganini ko'rib qolmay degan. Summa qama an-nabiy sallallohu alayhi vasallam khatiban faqala innama ahlaka man kana qablakum annahu idha saraqa fihim ash-sharif tarakuhu wa idha saraqa fihim ad-da'if qata'uhu walladhi nafsi biyadihi law kanat Fatimah bint Muhammadin laqata'tuha لو أن فاطمة بنت محمد سرقت diyen rivayetin var. لقطعت يدها. Bu sayendeki hadisler bu. Yani müşahadiste Resulullah'ın da annahu idha saraka fihim şeriftir. Oğulsa diyen sözünü işlettiler. Demek aşağıya oğulgan. Peki ariyet edilip tanımagan diyen rivayet mi kelgen? Ondan sonra bular İmam Ahmad ve İshaqlar mana ariyet edilip tanımaganlar Resulullah oğuluk dedi.
Hem tanğanlıqqa qarta qo'lni kesish jazosini berdi deb dalil qildi. ورد الجمهور هذا الحديث لأنه مخالف للأصول. جمهور bu hadisni yani şu ariyatni tinvaganlik uchun qo'lni kesdi degan mush rivoyatni bu usul qoidaga shariatninki nurg'un sayadislar bilan isbotlangan usul qoidasiga zid nomli bu rivoyatni biz qabul qilmaymiz deb rad qildi. Va zalika qanday desa va zalika annal muara ma'munun. Ariyatga berilgan narsa bu omonatning hukmida. Ma'mun degani xuddamda ishonch qilib topshirgan narsadek, xuddi omonatdek. Ve ennehu lem ya'khuz bi gayri iznin. Bu ruhsatsiz e'lonlangan o'g'liq chaqan narsa emas. Fadlan an ya'khuza min hirzin. Uni o'sida qulubsalar qo'dab qilgan yoki do'kondan uydan unda o'g'liq e'lonlangan narsa emas. Hirz yani hifz qilib qo'dab qilgan yani. Qalu ve fil hadisi hazfun. Bu dabtanda aş hadiste elib tashlim ketgan bir mazmun bor. Ve huwa annaha sarqat ma'a annaha jahadat. O ayol ariyatga tinvaganlik ishi bu batda, o'g'ilganlik jinoyati bu batda. Ve yedullu ala zalika qawluhu sallallahu aleyhi ve sellem innama ahlaka man kana qablakum annahu idha sarqa fihim ash-sharifu tarakuhu. Demek mana sarqa fihim deb o'g'ilsa degan so'zni ishlatgan. Demak bu ayol asli o'g'ilgan jinoyati batda. Ariyatga tangan jinoyati u ba'udda. قالوا وروى هذا الحديث الليث بن سعد عن الزهري بإسناده يعني bu hadis sahih demakchi. فقال فيه إن المخزومية سرقت. Demek ma rivoyatda sarqat deganga kelgan. Undan keyin biz u maratul mahzumiyani shu ariyatga tanganlik uchun qo'l kesildi demaymiz. قالوا هذا يدل على أنها فعلت الأمرين جميعا الجحد والسرقة. Demek aşağı İslam'ın hem cem kısak, rivayetin hem toplasak, bu ayol hem ariyetle tinaldığı battı, hem uğulaydığı battı, diğerini gösterdi. وكذلك أجمعوا على أنه ليس على الغاصب ولا على المكابر المغالب قطع إلا يكون قاطع طريق شاهرا للسلاح على المسلمين مخيفا للسبيل. Yani icma kelgan bir o'rin bir narsani kishilardan bulib olgan, g'asb degan tat oldi deydi. Uçqashkar bu bunda bir maxfiyatdan ilib olgan narsa yo'q. Ko'chada masalan ya bo'zikitib tat oldi, ya cho'lbaya oldi. Al-mukabirul mug'alib degan shu bo'zikitib o'zining kuchi bilan zo'magarlik bilan ilib oldi demakchi. Bunda ahvolda qo'l kesilmaydi deydi. Çünkü mahfi elish yo'q bunun. İlla yakuna qati'a tariq. Faqat unda qaraq cho'lab qolsa, yo'l tasab bulaydigan odam bo'lib qolsa, shahiran lis-silahi al-muslimin. Qurol chiqarib yo'lni to'sab qaraqchilik qiladigan bo'lib qolsa, mukhifan lis-sabil, yo'lovchini qo'rqitib, bunda oldigan bo'lib qolsa, fa hukmuhu hukmul muharibi ala ma sayati fi haddil muharib. Bunun jazosi o'shada o'g'illikning jazosi emas, haddil haraba ijro qilindi. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض. ما جزاء بالرضا. لكن قل الإسلام ما يستمعش. بنا تخا حد الحرابة باب ده بس بحث كلمة. وأما السارق الذي يجب عليه حد السرقة. أن قندا أغرب قاسا أنظن بو قل جزاسنا إجراء قلماز فإنهم اتفقوا على أن من شرطه أن يكون مكلفا بالغ عقل بولش كرك مكلف بركشة وغلق قصة أنن كسلده وسواء كان حرا أو عبدا وروسن قلوسن أخشش ذكرا أو أنثى أكشوسن أو ألكشوسن أو مسلما أو ذميا مسلمان بوسن ذمي بوسن إلا ما روي في الصدر الأول من الخلاف في قطع يد العبد الآبق إذا سرق. Taqallamda dastlabki davrda sahoba tabiinlarning davrida kishib ketgan qul bo'lib qolsa, bu o'g'li qilib qolsa, qulni kesamdiq, kesmamdiq deganda azra bir ixtilof bo'lgan. Lekin keyin bu ixtilof tugab, kesimiz degan yerga borgan. Wa ruya dalika an Ibn Abbas wa Uthman radhiyallohu anhum wa Marwan wa Umar ibn Abdul Aziz wa lam yaxtalif fihi ba'd al-asr al-mutaqaddim. Demak, o'sha Ibn Abbas radhiyallohu anhu va Umar ibn Abdulazizga qadar shu arliqda ixtilof bo'lgan bo'lsa-mu, undan keyin unda
fuqaho amsalni o'tirda unda ixtilof bo'lmagan. Ya'ni kesilmez demek. Ömer'in konu kemağının konu kesilmeyen Açıqchilik vaqtlarda, qahchilik zamonida qo'sqa ishib ketgan ekan. Deydigan narsa qilmagan ekan, majburamda o'g'li qilib qoldi deb, shunda bir sharoitda ma'zur qilib, qo'l kesish jazosini to'xtatib qo'ygan. Amr Ramada deydi. فمن رأى أن الإجماع ينعقد بعد وجود الخلاف في العصر المتقدم كانت المسألة عنده قطعية. عند أصول فقهنك إجماع بابدا عندها bir mesele var. Yani bir meselede ilgililer ihtilaf çıkan olsa, keyin kelganlar hammasi birda qarab ijmo qilib qolsa, bu masala ijmo bilan muqimdilik ketib, keyin boshqa qarashni erish shaklanamdi yoki ilgari ixtilof bo'lgan masala bo'lgan ekan, keyingi ijmo qilgan oldimi, undan keyin kelganlar ilgarikining ish qil qarashini tutish erkinligi bormi degan masala. Davom ekan, ilgarikilar ish qil qarashda bo'lib qolgan bo'lsa, keyin ijmo qilib bo'ldi deganlar, bo'ldimi ijmo bo'lib ketdi deb qaraydi keskin. Va man lam yara dalika tamassaka bi umumil amri bil qat'i. Unda deb qaramaganlar kesanlar degan was-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma degan oyatning umumiga asoslanib turib kesimiz deb qaradi. Ya'ni qul o'g'li qism kesimiz demakchi. Wala ibrata liman lam yara al-qat'a 'ala al-'abd al-abiqi. Ibrat degan mishada qiyosning dalili. Qiyosni e'tibor deb ataydi. Qiyosning bir ismi. Fa'tabiru ya ulil absar. İbret edilişlerimiz ibret ediliştigen çıkınası birbirine okşuşunu yapıyorsun. Ağlamanda ağlatırken uzmanında bırakılmayla ibret edilişi olanırken bunların kıyasının tüzük delili yok dedim. Şu teşvik etken kul oğuluk kalsa kesmeyimiz dediğinga kıyasının tüzük delili yok. İlla teşbihehu teşbih diye mi kıyas? Fakallam onu manını okşudu dedi. İlla teşbihehu sukutal haddi anhu bi sukuti şatrihi. Faqatlamda aş belgilengen cezanın yerimi çüp ketip qalsa had butunlay çüp ketibdi. Yani hadning to'liq çüp ketishini, uning yerimining çüp ketishga o'xshatishga iborat. Yani al-hudud allati tatashattaru fi haqqil abid. Yani qullarning masalasida ba'zi belgilengen jaza yerimi çüp qolgan, masalan 100 darajada o'rganga 50 darajada çüp qolgan. Anda bo'lgandan keyin yerim çüp qalsa ba'zi buni parçalı olmaydı mı kalsa? Mesela 100'ine biz 50'de parçalı buldu. Yani kol kesişine koluma 20'ye kadar kesip toktuk böyle dediğin şu muhakkak. Parçalı olmaydı bu muhakkak buçuk kilo da şunun okşisinin ibaret olarak kaldı. Bu mu? Beklam aciz kıyaslıydı. Teşbih dediğim şey kıyas. Ve emmel masruq fe inne lehu şeraita muhtelifan fiha. Yani uğurlangan mal. Bunun mu bazı şartları var. Alimler ihtilaf çıkargan bununla. Femin eşheriha iştiratun nisab. Bunun meşhurlardan uğurlangan malının meşhur şartlarından birisi. Bunun ma'lum bir chek-chegarasi bormi demoqchi. Nisab degan ma'lum bir qimmat o'lcham bormi? Masalan, zakatda nisab deymiz-ku. Zakat berish vojib bo'lgan boylik o'lchami. Bir odam boy demoqchi bo'lsak, masalan, hozir 20 ming ko'y pul bor desak, zakat berish vojib bo'lgan boy savdo deymiz. وذلك أن الجمهور على اشتراطه جمهور uğurlangan malmı ma'lum bir chekka yetgan bo'lsa undan kesimiz. Bundan to'yin bo'lib qolsa, mesela 5 koy, 10 koy uğurlangan bo'lsa qo'l kesmaymiz. 100 koy ya 200 koy degandek bunda bir chekka yetsa undan kesimiz demoqchi. إلا ما روي عن الحسن البصري أنه قال القطع في قليل المسروق وكثيره لعموم قوله تعالى والسارق والسارقة فقطعوا أيديهما. مش آيات السارق والسارقة دبلام keldi. Qanday nima o'g'ilgan bu sariq bo'ldi? Lekin az narsa o'g'ilsin qo'lni kesamiz. Mush oyatni dalil qildi. وربما احتجوا بحديث أبي هريرة رضي الله عنه خرجه البخاري ومسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال لعن الله السارق يسرق البيضة فتقطع يده. الله تعالى o'g'rilarni qiyson. O'g'ri degan bir tal tuxumni o'g'lisimi qo'li kesiladi. Va yasriqul habla fatuqta yaduhu. Bir og'amchi o'g'lisimi qo'li kesib ketadi. Shunda past adam bu demoqchi. Bu mu seyyid ismini.
bularninki mushadisdan oladigan vajil istidlol bir tal tuxumi bo'lsa-mu, bir tal og'amcha bo'lsa qo'l kesildi-ku. Nonga bir nisobi yo'q uningda demoqchi. Wa bihi qalatul khawarij wa ta'ifatun min al-mutakallimin. Xavarizmon bunday ishni aytishim bo'lgandan mushqarashni yaqlabdi. والذين قالوا باشتراط النصاب في وجوب القطع وهم الجمهور. Jumhur olimlar ma'lum bir o'lcham bor, shu o'lchamdan to'nni o'g'ilsa kesmaymiz, yuqorini o'g'ilsa kesamiz degan. Bular ixtiloflashib qoldi. Ixtilafu fi qadrihi ixtilafan katira. Nisabni qanchalik bekitimiz degan masalada ixtiloflashdi. Nihoyat jiq ixtiloflashib ketdi. إلا أن الاختلاف المشهور من ذلك الذي يستند إلى أدلة ثابتة وهو قولان. أنا مش نورغن اختلافتن بس سيبي أدلة تيانغان قراشنا تسوزب آسا iki söz çıktı dedi. Kanunun seyredisinin delili yok. Aziz kardeşler. أحدهما قول فقهاء الحجاز مالك والشافعي وغيرهم والثاني قول فقهاء العراق أما فقهاء الحجاز فأوجبوا القطع في 3 دراهم من الفضة كمشتن 3 tenge uğurlab qalsa muşunu ölçem qilamiz qo'lni kesimiz undan to'yin bo'lib qalsa qo'lni kesmaymiz debdi وربع دينار من الذهب oltindan chorak tilla uğurlab qalsa kesimiz debdi. Yani bir tillani 12 dirhem desek şu 3 tenge chorak tilla bo'ldi. 1 gram al 1 gram desa masalan 300 ko'y atrofida. Ruba dinar degan shunchalik bo'ldi. واختلفوا فيما تقوم به سائر الأشياء المسروقة مما عدا الذهب والفضة. Hamda oltin kumushni qo'shina belgildi. Oltin kumushning boshqa narsalarda uning qiymatini nima bilan bekitib nisob chiqaramiz degan masala ixtiloflashib qolib, faqat malkum fil mashhur tuqawwamu bid-darahim la bir-rub' dinar. Tengilar hisoblaymiz, tillarning charigilar hisoblamaymiz demoqchi. Yani إذا اختلفت 3 دراهم مع الربع دينار لاختلاف الصرف. Yani hazır aşu bir tilla 12 tenge tegishildigan bo'lib qolsa, ruba dinar bilan 3 tenge dedi. Yani bu baha ekspas bo'lib ketadi. Bir tilla masalan 20 tenge yoki 8 tenge bunda bo'lib qolsa desa, biz nima bilan bekitamiz qiymatini? Başqa masalan tovarlarning qiymatini bekitishda biz nimaga asoslaymiz? Oltinning qiymatini hisoblamoq, kumushning qiymatini olamiz. Hozirmanda oltin desam 300 ko'y. 1 grami taxminan desam, o'rilishi mumkin, to'lishi mumkin. 300 ko'y atrofi desak, kumushning kichigi 15 ko'y, 20 ko'y bo'lishi mumkin. 3 tenge deb qolsa, bu bak azin chiqishi mumkin. Demak, o'sha oltinning kumushningki tegishish bahsi o'zgarib ketib qolsa, başqa kiyim-kechak shunday narsalarni nima bilan bog'laymiz? Mesela yakuna ruba dinar fi vaqtin dirhamayn va nisfa. Ruba dinarning qiymati 2.5 ga chiqib qolsa yoki 4 kishi ketsa degan. Va qala Shafi'i al-aslu fi taqwim al-ashya' huwa ruba dinar. Imom Shafi'i boshqa butun tovarmallarni chorak tilla bilan o'lchaymiz debdi. Va huwa al-asl aydan lid-dirahim. Tengiga nisbatanmi asli qimmat bog'laydigan narsa shu oltin deydi. فلا يقطع عنده في 3 دراهم إلا أن يكون تساوي ربع دينار. Nağdiken 3 tenge olib qalsa, 3 tenge ruba dinar tankelgan bo'lsa, kesimiz. Tankelmagan bo'lsa, uni to'mba qilganmiz kesmaymiz. Albatta uni jurosi kesadi endi. وأما مالك فالدنانير والدراهم عند كل واحد منهما معتبر بنفسه. Yani İmam Malik o altın asli qiymat o'lchaydigan narsa kumush uning tava demay tovar o'rnida qaramay har ikkisi o'z oldiga boshqa tovarning qiymatini o'lchaydigan narsa. Bu zamonlarda kumush qiymatga tutadi. Kumush qiymatda. Har birisi o'z oldiga qiymat bog'laydigan narsa. Masalan, zakotmi ba'zi olimlar zakotning nisobini kumushlar o'lchaydi. Masalan, 500 gram kumushlar qolsa, birisining qo'lida zakat qildi deydi Alloh. Uni hisoblasak hozir nayati az biznes qildi. Bundan ichkisi hisoblab qarabdi. وقد روى بعض البغداديين عنه أنه ينظر في تقييم العروض إلى الغالب في نقود أهل ذلك البلد. Yani İmam Malik'ten juqurib bir rivayet olsa, Bagdadlik
şagirdlarining ba'zilari İmam Malik'ten bunda bir rivayet etdi. Şu jutda ko'proq ishlatilgan pul bilan o'lchaymiz. Yani tanga ko'p ishlatilgan bo'lsa tanga bilan, tilla ko'p ishlatilgan bo'lsa tilla bilan demoqchi. فإن كان الغالب الدراهم قومت بالدراهم وإن كان الغالب الدنانير قومت بالربع دينار وأظن أن في المذهب يعني إمام مالك مذهب demek من يقول إن الربع دينار يقوم بالثلاثة دراهم Maliki mezhepte muşunda qaraydiganligi bor edi. Yani çarak tillani 3 tenge bilan bağlaymiz deydiganligi bor edi. وبقول الشافعي في التقويم قال أبو ثور والأوزاعي وداود وبقول مالك المشهور قال أحمد يعني بالتقويم بالدراهم وبلا üzerine bir ihtilaf edilip iki qarashga bo'linib ketdi bular. Cumhur hazır iki qarashga bo'linib ketdi. وأما فقهاء العراق فالنصاب الذي يجب القطع فيه وعندهم 10 دراهم لا يجب في أقل منه. Irak alimleri uğulab qaz qo'l kesildigan tovarning qimmati 10 tanga yetsa, undan kesilmas. Undan to'g'ri kesilmaydi. Nima hozir farq 3 tanga bilan 10 tanga oraliqida. 3 tangani rubo dinar desak, jumhurning qarashi bo'yicha 300 ga atrofi chiqdi. 1 gramda sal oshiradi. 1 gram oltin 250 ga, 300 ga, 350 ga atrofi. 300 ga da beksak, jumhur 300 ga dedi. Hamda İmam Abu Hanifa Irak ulamaları 10 tenge deb bekitdi. 10 tenge bo'lsa, xuddi 1000 koydek nasib bo'ldi. Ama 3 tenge 300 koy bo'lsa, 3'ten 900 koy 1000 koy. Yani 1 tenge hozir 100 koydek. Davomki 10 tenge 1000 koy. Hatta oltin bilan hisoblasak-mo 1 tilla 4 gram charak. 4 gramni 250 koy desak 1000 koy degandek chiqdi masalan. Mana shu ko'ydek chiqilgan. Yoki oltin va'sa tushsa 1000 koyga to'g'ri keldi. Davomki hozir 300 koy bilan 1000 koy oraliqida bo'lib qoldi. Ko'mishni qilmay oltindan desam qolsak emasmi? Şu ba'zi olimlar shu oltinni asli bag'bek qilgan nasibimiz dedi. Lekin pul shu chaqda oltin va kumush. La yajib fi aqall minhum. 10 tangadan az bo'lsa pul kesilmaydi. Yani 1000 koydan az bo'lsa pul kesilmaydi demoqchi. وقد قال جماعة منهم ابن أبي ليلى وابن الشبرمة لا تقطع اليد في أقل من 5 دراهم ولا 5 tenge de bekitipti. وقد قيل في 4 دراهم 4 tenge deganlar mubokin. وقال عثمان البتي في درهمين 2 tushibdi. فعمدة فقهاء الحجاز ما رواه مالك عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قطع في مجن قيمته 3 دراهم. مجن degan qalqan. Shu chaqdan bir yog'ochqa terini o'rgab qilib qalqan qildi. Kimga qalqan emas bu? Terilarlam o'qigan. Shu chaqda shu qalqanninki qimmati 3 tanga 300 koydek minasi ekan. Shuningda qo'lni kesganda degan rivoyat. Bu muttafaqun alayhi rivoyat. Wa hadith Aisha radhiyallohu anha awqafahu Malik. Buni Imom Malik mavquf holatda, yani Rasulullohga raf' qilmagan holatda Hazrat Aishaning so'zi hisobida bundan kana dedisar tuqta'u fi thaman al-mijan degandek bunda mavquf rivoyat qilgan. Wa asnadahu al-Bukhari wa Muslim ila an-nabi sallallohu alayhi wasallam, rafa'ahu demakchi. مرفوع رواية قال أنه قال تقطع اليد في ربع دينار فصاعدا يعني في ثمن المجن شارك طلا وأنوضن جقرصدا قل كسلت دي رواية. وأما عمدة فقهاء العراق فحديث ابن عمر رضي الله عنهما المذكور أي مجن دي مؤشرتين قالوا ولكن قيمة المجن و10 دراهم قال قلنا قيمة ديان دا ابن عمرنا أشهد ده lekin 3 tenge deganni uni olmay boshqa hadislar kelgan samanul mijan 10 tengida degan rivoyatni oldi dedi. Wa ruya dalga fi ahaditha وقد خالف ابن عمر في قيمة المجن من الصحابة كثير ممن رأى القطع في المجن. ابن عمر ثمن المجن رواية 3 tengida bağlagan bilan ibn Abbas va boshqa sahobalar 3 tenge deganga qatilmay boshqa bağlagan ahvoli bor.
وقد روى محمد بن إسحاق عن أيوب ابن موسى عن عطاء عن ابن عباس رضي الله عنه قال كان ثمن المجن على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم 10 دراهم. يعني مذهبنا دليل. قالوا وإذا وجد الخلاف في ثمن المجن وجب أن لا تقطع اليد إلا بيقين. Qalqanның bahasida bunda ixtilof bo'lgan ekan. 3 tangimitdi, 10 tangimitdi, bunda ehtimollik bo'lgan ekan. Biz bu hudud masalasida sal puxtaroq ish qilib, muttafaqun alayhini tutamiz. Hozir nima muttafaqun alayhi? 10 tanga. Chunki rubu dinar deganlarmi 10 tangada kesimiz deydi. Hanifi mazhabi 10 tangada kesimiz deydi. Lekin 3 tangaga chiqqan holda Hanifi mazhabi unmaydi. Undan keyin bu yerda muttafaqun alayhini yaqin bo'g'ini olamiz demoqchi. Va hada allazi qaluhu huwa kalamun hasanun. Bularning ma degan gapini aytdi, undan gap bu. Lawla hadithu Aisha. Hazrat Aisha rivoyat hadis bo'lmaydigan bo'lsa, buni aytib bak so'z gapdi. Endi Hazrat Aishaning hadisi var. Bu bo'lsa-mu to'qta'u al-yadu fi rubu dinarin fasaidan degan nasqa taqshib qiladi demoqchi. Wa huwa alladhi i'tamadahu ash-Shafi'i fi hadhihi al-mas'ala. Imom Shafi'i mush masalada ash hadisga tayangan. Wa ja'ala al-asla huwa ar-rubu dinar. Undan keyin asli nisob o'lchimi rubu dinar deb bekitgan. Wa amma Malik fa'tadada indahu hadith ibn Umar radhiyallahu anhu bi hadith Uthman radhiyallahu anhu alladhi rawahu. İmam Malik İbn Umar'dan hadisini öz rivayet qilgan Osman radhiyallahu anhu'ning hadisi bilan kuchlantiribdi. Wa huwa annahu qata'a fi utrujatin quwimat bi 3 dirahim. Demak İbn Umar'dan hadisida samanul mijan 3 dirahim deb kelgan. Buni Hazrat Osmanning kelgan mush rivayet bilan kuchlantirib 3 tangadan kesimiz deyə bardı. Hazrat Umar'dan kelgan rivayet qanday olsa, Hazrat Umar bir o'g'ilonga o'tirji vaqasida qo'lni kesgan. U chaqda shu o'tirja turunja deymiz ekan. Bu 3 tanga deb baholanganda. O'tirji degan mushu apelsin ya limondek bir meva. Demak, buni bilan 3 tanga degan qarash jallanib ketdi deydi. İmam Malik'nin qarashida. Va Shafi'i ya'tadiru an hadith Uthman radhiyallahu anhu min qibali anna as-sarfa kana 'indahum fi dhalika al-waqt 12 dirhaman. Ana rubu dinar deb bitgan bo'lg'achqa, unda ma Hazrat Osmonning vaqaligida rivoyat qilingan 3 tanga deganga siz qanday qaraysiz? Nima uchun rubu dinar deb uni bilan taqvim qilmay, tanga bilan taqvim qilgan-ku? Siz oltin bilan taqvim qilamiz deb turib oldingiz deganga qarta Imom Shafi'i javob berib, Hazrat Osmonning zamonida bir tilla 12 tanga bahasida tegishildi. Undan keyin shu rubu dinar degan 3 tanga bo'ldi demoqchi ekan. Wal qat'u fi 3 dirahim ahfazu lil amwal. 3 tangani o'lcham qilib kesish 300 koy desak masalan, mol-mulkni qo'dash uchun bak yaxshi. 300 koylik narsa o'g'ilga odamni kesib tursak, kishilar o'g'ilmaydigan bo'ldi. Mol-mulkni qo'dash uchun bak foydali bu. والقطع في 10 دراهم أدخل في باب التجاوز والصفح عن يسير المال وشرف العضو. Untengi yasanni kesimiz degan qarash, Abu Hanifaning qarashi, bu azg'ini bir molni o'g'lab qolsa afu qilitish va insonning mush a'zosining sharafini qo'dash masalasida bu texmi munosib, bak foydali demoqchi. Ana az bir narsani o'g'ilgan bilan qo'l kesib ketib bundan o'qimaydi. Insonning qo'llarini qo'dab qilishda texmi munosib deydi. Yani her iki qarashning alohidligi bor demoqchi. Wal jam'u bayna hadis ibn Umar radhiyallohu anhu va hadisi Aisha radhiyallohu anha va fi'l Uthman radhiyallohu anhu mumkin. Yani mush 3 rivoyatni biz jamlayamiz deydi. Mush 3 rivoyatni jamlash mumkin. Ala madhab Shafi'i. İmam Shafi'ning qarashi bo'yicha biz jamlayamiz deydi. Va g'ayru mumkinin ala madhab g'ayri. Boshqalarning qarashi bo'yicha jamlaga bo'lmaydi. Chunki 10 tanga deganiga 3 tanga yezib. Lekin rubu dinar deb İmam Shafi'i rubu dinar deb qilsa, 3 tanga degan rivoyat kelib qolsa, ha shu bir tilla 12 tangaga tegishildi. Rubu dinar degan shu 3 tanga deb jam qildi. فإن كان الجمع أولى من الترجيح أمدا الوالنا قارشدا مندا أرخل روايات كيف قالن چغدا الجمع أولى من الترجيح برسن تاشلاب qo'ygandan hammaga tang amal qilish yaxshi degan mush qoida bo'yicha
elib etsak famazhabu Şafii awlal mazahib. İmam Şafii'ninki hamma rivoyatdan amal qilishayotgan mushu rajih qarash dedi. Keskenlikte onun kesildi olur. Kesinlikle Yo'q, İmam Şafii oltinni asos qilmagan. Oltinni asos qilsangiz qanchalikni bekitsiz rubu dinar. Unda onikin rubu dinar hozir samanul mijan salas dirham degan Ibn Umarning hadisiga dal keldi. Hazrati Osmondan kelgan aqlsin bahanib 3 tanga o'dil kelgan bo'lsa, o'g'lan odam qul kesilgan dal keldi. Shu 3 tanga degan 12 tangaga bir tilla o'dil kelgan chaqda rubu dinar bo'ldi dedi. Hazrati Aishaning hadisiga dal o'dil keldi. Undan keyin mushunda qarash bo'lgan Imom Shafiining nasi bo'yicha hamma hadis tan amal qilgan bo'ldi dedi. Lekin boshqalarniki 10 tanga degan o'lcham bilan qilsak yoki kumush bilan bog'laymiz deganligiga qilsak dal kelmasligi mumkin. Bir hadisni qo'yib qo'yish to'g'ri kelib qoldi. Undan keyin bu hozir Imom Ibn Rushdga tarjih bo'ldi. Rubu dinar. فهذا هو أحد الشروط المشترطة في القطع. Demek bu şunda bir ölçem yetken mal mülk olsa şunu uğulsa andın kesimiz deb koyulgan şartlarının birisi. واختلفوا من هذا الباب في فرع مشهور وهو إذا سرقت الجماعة ما يجب فيه القطع. Bir neçeyden şirkleşip kol kesip gitgan miqdardagi bir mal mülkni uğulab qalsa hammalarning kol kesip gitamdi degan masala. Yani nisaben dun en yekuna hazzu kulli vahid minhum nisaben. Demek hammalar bizlik uğulgan mal 300 koydun yoki 1000 koydun ortiq. Lekin her bireydenga taqsim qilsa, her bireydenning oldigan nasilasi nisab etmasligi mumkin. Masalan, 5 aydan birlashib 1000 koy olibdi. Her bireydenga taqatsa 200 koydun tegdi. Nisabdan tuvan. Ikili qarash tuvan endi. Chunki jumhur 300 koy degan, yani bizlar 1000 koy degan. وذلك بأن يخرجوا النصاب من الحرز معا. أن bu bir neçeler qanday tang o'g'illaydi olsa, o'g'ilgan molni qilib sab qo'ygan ya bir saqlayotgan bir yerdan ya do'kondan birlik ko'tarib bilan chiqsa neçeler. Masalan shu bo'shanganni masalan avdan birlik ko'tarib bilan chiqdi. Egi bo'lgan ekan. Onun için mümkün var. Davamken buni beşelengi taqatsak 200 ko'zdan tegdi. Bunda ahvolda qo'lni kesamdo qilmoqchi. مثل أن يكون عدلا أو صندوقا يساوي النصاب. خد مثلا عدل ديان برتقع يا خوجن دايما عدل. Çünkü خوجنninki ikki qanoti bor. Adl degan so'z mi? Shunda ikki tarafga tang degani bildirgan adolatdan kelgan. Bir xojin masalan, yo bir tog'a, yoki bir iri sandiqni havada ko'tarib bilan chiqayotgan bo'lsa, yo bir qo'yni masalan, to'taydan ko'tarib bilan qo'tandan shab chiqarmay ko'tarib chiqayotgan bo'lsa, faqala malikun yuqta'una jami'a. Hammalarni qo'l kesib ketadi. Hamma shirik. Xuddi masalan, bashadan bizlashib jadam o'tgan bo'lsa, musattirildi degan bilan o'xshaydi. Va bihi qala ash-Shafi'i va Ahmad va Abu Thawr. Va qala Abu Hanifa la qata alayhim hatta yakuna ma akhadahu kullu wahid minhum nisaba. Har biraylarning oladigan nasibasi shu qo'l kesib ketgan. Imom Abu Hanifa'ninkida 1000 ko'y 10 tanga desak. Her bir 1000 ko'ydan oshgan narsani oladigan bo'lsa, unda har birining qo'l kesildi. فمن قطع الجميع رأى العقوبة إنما تتعلق بقدر مال المسروق. أنا هملن قول kesip ketdi degan İmam Malik va jumhur qanday qarabdi? Bu o'g'irlangan malga qaraymiz. O'g'irlangan mal nisablaytamda aytmamda yetadi degan. Hammalarni qo'l kesildi debdi. أي أن هذا القدر من المال المسروق والذي يوجب القطع لحفظ المال. مال mulkni qo'llash uchun mushinchilik miqdorda mal o'g'irlanib qolsa, o'g'irlovchining 1 olsun, 2 olsun, 5 olsun hammaning qo'l kesilmas demoqchi ekan. ومن رأى أن القطع إنما علق بهذا القدر لا بما دونه لمكان حرمة اليد. Endi bu insonning qo'lining kesilmaslik tarafdan unda hurmati bor. Undan keyin har bir odamning qo'li ayrilmaydi. Bu o'lchamga to'shmagan bir nimani olib qolsa, u qo'lni oldirib kesmaymiz deganlar. Ya'ni insonning qo'lini o'lchamga yetmagan narsani og'in ahvolda qo'dab qoldik desa, u hammaning qo'li kesilmaydi dedi. Imom Abu Hanifa'ning qarashi bu. قال لا تقطع أيد كثيرة فيما أوجب فيه الشرع قطع يد واحدة. Bir qo'lni kesishni vojib qilgan bunda bir ahvolda necha qo'lni kesmaymiz debdi. Bu hozir ikki xil qarash. Jumhur hamma qo'l kesildi dedi. Imom Abu Hanifa
hammasi kesilmaydi deb qaradi. Yani hammasi kesilmaydi deganmish Abu Hanifa'ning qarashi sal kuchli bo'ldi. Albatta, u qo'lli kesilmagan bilan jazosiz bilan qo'yitildi degan gap emas. Ta'zir har biriga muvofiq jazo berildi. Undanki yana ma'lumotni qo'llash bo'ladi buningda. Ash nisob hatta to'ylardan yilib 5-sin qismiga kesilmaydi. Shu 5 tan nisob bo'ladi. Shunda demakchi. Vaqtalafu mata yuqaddarul masruq. Endi bu o'g'langan narsaning qimmatini bekitish masalasi. Bu o'g'langan narsa, bu sanduq, 1000 ko'ylik sanduqmi, 300 ko'ylik sanduqmi deb bekitmoqchi bo'lsak, qachon bekitimiz buni bog'laymiz? Faqat balki yawm sarq o'g'langan kunda bahasini shu chaqda bog'laymiz. Mesela o'g'langan kun o'tib, keyin bir oydan keyin tutilib, bir oydan keyin hukm qilishi mumkin. O'g'ilgan kunda necha pulliqdan sanduq, mancha pulliqdan. Qala Abu Hanifa yawmal hukmi alayhi bil qata. İmam Abu Hanifa mesela o'g'langandan keyin bir oydan keyin bulu tutildi, sud etilgan kunda shu chaqda bog'laymiz. Ha, 1000 ko'y yetamdi, yetdi, unda kisa. 1000 ko'y yetmamdi, bugungi bahada yetmaydi, kesmaysa bunday. Wa amma ash-shart ath-thani fi wujub hadha al-hadd fa huwa al-hirz. Hamda o'g'irlikqa qarta qo'lni kesish jazosini bekitilish uchun ikkinchi shart shu mol, mulk qo'g'dalgan bo'lishi lozim. Saqlangan, qo'g'dalgan bo'lishi lozim. وذلك أن جميع فقهاء الأمصار الذين تدور عليهم الفتوى وأصحابهم متفقون على اشتراط الحرز في وجوب القطع. أساساً فتوى ورد كشتاق hükümü bayan qilib o'zining vazifasini ado qilayotganmish biz bildigan fuqaho amsar imom Malik va Shafi'i va Ahmad va Layth va Avza'i ashuna hammasi ittifoq deydi. Biz bilan uyigina olgan mashinasini o'g'ildan to'qib kirgazsa, uni so'g'irlasa, qo'lni kesmaydi. Harizulmay. Pulni saqlash kerak. Uni eg'ilga qalqotni otib qo'ydi. Bu kal o'g'ilni qilib turib qoldi. Kalini shu qo'tanni olsa, hirizni ag'im bo'ldi. Kalini pulni ketdi qo'tanni. Tamam. Ash qo'tanni chirib oldimi? Qo'tan degani shu tamni yasab, bu eg'ilda cho'rdan tamsalgan bizga bo'ldi. Bunun bir işki oldu, ya bir nezin takap koydu, ya oyunun işi oldu. Bu hiriz deymiş şu. Mesela bir sonkine, bir çamdan da kılını mesela. Yol dışında adam koyup yolunu oturdu. Ya bayağı telefon kıyılı ya bir tarif kıyılı bana ketken olsa, yolunu götürüp kesse, bu hiriz olmaydı. Demek bir nesiden saklayan bulsun. Ya kılıp saldı işi ölen, ya dükkanın içinde ne oldu, ya bir tosak, çıtlak ölen. Aynı bir yerden bir kim çiğmi son. Bir narsa amusunda qo'g'dash ishini qilgan yog'sa harz bo'ldi. Davom ekan jumhur olimlar, asos ko'pchilik olimlar ashunda bir yerda saqlangan narsani olsa, undan qo'y kesildi deb ittifoq. Va in kana qad ikhtalafu fima huwa harzun mimma laysa bi harzun. Endi qanday narsa harz bo'ldi, qanday narsa harz bo'lmaydi deb buni bekitishda ixtilof bo'lgan ahvol bor. Wal ashbahu an yuqala fi hadd al-harz. Endi saqlash yoki bir narsani qo'g'dab qilish nimada iborat deb mushun bekitish masalasida to'g'risi mushu deydi. Innahu ma sha'nuhu an tuhfaza bihi al-amwalu kay ya'sura akhduha mithl al-aghlaqi wal-hadair wa ma ashbaha zalik. Hirzning ta'rifini bunda qilsak, nihoyatda munosib bo'ladi deydi. Bizning fiqh ilmimizga ham munosib chiqadi deydi. Yani mal mülklerini başkalar etketmesi için qilib qo'ydigan narsalar. Masalan, eshik darvoza, qo'tan yoki bog'larni bunda tamsoqab qo'yash, hazoir degan yoki chitlab qo'yash. Shunda narsani qilsa bu hirz bo'ldi. Shuningdan o'g'irlab ashkatsa, uni qo'l kesilmaydi demoqchi. وفي الفعل الذي إذا فعله السارق اتصف بالإخراج من الحرز على ما سنذكره بعد. Yani alimlar ixtiloflashgan masala bor. O'g'ilg'ichi qanday bir ishni qilsa, saqlab qo'ygan narsani qo'dilgan joydan ilib chiqatdi. O'g'ildi deb sifatlaymiz degan o'g'rining qilgan ishidimi ixtilof bor. Buni biz kim bayon qilamiz endi. Wa mimman zahaba ila hada Malik wa Abu Hanifa wa Shafi'i wa Thawri wa ashabuhum. Ve jumhurlar hirzgan mushunday narsa bo'ldi deb qaradi. وقال أهل الظاهر وطائفة من أهل الحديث القطع على من سرق النصاب وإن سرقه من غير حرز. Demek bu حرز şart emas degandek bir gap ma'lum. Hirz bo'lmasimi ish qilib nisob qaytilganlar bir narsa o'g'ilgan bo'lsa qo'l kesilaverdi dedi.
فعمدة الجمهور حديث عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال لا قطع في ثمر معلق ولا في حريسة جبل فإذا آواه المراحة أو الجرينة فالقطع فيما بلغ ثمن المجن. مجهدستا رسول الله صلى الله عليه وسلم نادتken esip koygan bir meyveni uğulap kalsa kol kesiş yok. Yani mesela bir daraxtın amud şaptulunu üzüp yiyse yoki quritishida bir esip koygan bo'lishi mumkin. Bunda ahvolda uğulap kesse kol kesiş yok debdi. Mesela etizlikdan nima bo'lishi mumkin hali? Qo'g'ini bo'lishi mumkin. Abi o'tiruvchilar kesiladigan. Bu dükandan meyvesi satılgan dükandan tallavazdan asla uğulap şeydinge. O herizamda. Mava heriz emas, hammadan o'tab ma'digan, anda yerda qo'g'danmay qo'yib qo'yilgan narsa. Wala fi harisati jabal. Mesela tağda tadı baqqan bo'lsa, u yerda ya tamsoqoqlar, ya bir qo'rg'on yo'q. Shunda yaylaq tağ. Ondan o'tlayotgan qo'yli bor. Shundan buni o'g'lab qolsa-mu, qo'y kesilmaydi demak. Harisa degan mahrusa degan ma'noda. Mahrusatul jabal degan tağda qo'g'dilib beqiladigan charmol demakchi. Padichi bormi? Va padichi qavalib turdi demak. Lekin u ma'lum bir hirzdan ichida qo'yilmaydi. Chunki yerda qo'tanmi yo'q, qo'rg'onmi yo'q, uymi yo'q. Faida awahul muraha, awahul murah degan qo'tini. Biz aytganda taqib qo'yib, kechda undan o'zining qo'tiniga chigizmizga, qo'tiniga chigizib qolsa, avul jarina, jarin degan mevani quritilgan gamöyle. Mesela ürükni islaydigan o'ylag'i, shunday yerlar. Ürükni guli qildigan, islaydigan, shunda ba'zi bir uylar. Chuncha. O'zini quritilgan, mesela gulini islaydigan, shunda mevchini yig'ib, meva quritilgan gamöyle. Falqatu fima balagha thamanal mijan. Shu chaqdan uy bo'lgan ekan, bir hirz bo'lgan ekan. Shuningda o'g'lab qolsa, mijanning bir qalqqan bahosiga yetgan ahvolda bir safarga bir qo'g'li bo'lsa, kesilmaydi. Jiqroq o'g'ilsa, ya'ni 300 ko'yliq ya 1000 ko'yliq degandek, bunda o'g'ilsa, undan qo'l kesildi. Undan bir shada hirzni shart qildi degan nas dalil bor edi. Ve mursal Malik'in aydan an Abdullah ibn Abdurrahman ibn Abi Husayn al-Makki bima'na hadis Amr ibn Shuayb. Yuqorqi hadisdan mazmunda o'xshash, azroq bir lafzi o'xshamgan holatda aynan kelgan rivoyatlar. Ya'ni Amr ibn Shuaybning hadisiga lafzina yaqin bir rivoyatlar. Bu ikkisi jumhurning dalili. Wa umdatu ahli az-zahir umum qawlihi ta'ala was-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma degan mush oyat. O'g'rimi o'g'ramasmi o'g'ri. Bir sabaq o'g'ilganmi o'g'ri, tag'din yaylaqdan bizasi o'g'ilganmi o'g'ri, hammasi o'g'ri deb turibdi. Ya'ni uydan o'g'ilsa, qo'tandan o'g'ilsa o'g'ri, yaylaqdan yoki bog'dan yoki etizliqdan qo'g'ini o'g'ilsa o'g'ri demakchi. Fawajiba an tuhmalu al-ayatu ala umumiha. Bundan mush oyatni umum mazmuniga olib biz o'g'ilgan bo'lsa ham kesishni muvofiq ko'rmaymiz. Illa ma khassasathu as-sunnatu thabitatu min dalik. Faqalamda sayyid isli kelgan, taxsis qilinadigan ahvol bo'lib qolsa, mayli, buni qabul qilamiz. Lekin taxsis qilmagan ahvolda hirzdan bo'lsin yoki qo'g'dalmagan, saqlanmagan yerdan o'g'ilgan bo'lsin, o'g'ri deb qaraymiz demoqchi. وقد خصصت السنة الثابتة المقدار الذي يقطع فيه من الذي لا يقطع فيه. أن السنة نصاب بكتير. ثمن الوزن ده بكتير. ربع دينار ده كان. Unutun çoğunu olsa sarı olsun kesmemiz de buna çıkarttı. Lekin her zengin bulmamışken her zengin olsun, saklamagan narsanın olsun oğulsa kesiyormaz mı? ورد حديث عمرو بن شعيب لموضع الاختلاف الواقع في أحاديث عمرو بن شعيب. عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده degan mush rivoyatlar biz yuqorqi bobda chiqishirdi bu sanad. Mush sanad ojiz deb qaraldi. Lekin bu rivoyatningki turqi ko'p bo'lib qolsa, necha yo'ldan kelgan bo'lsa, jallanib qoldi. Garchi ojiz yo'llardan kelgan bo'lsa, jiq yo'ldan kelsa, jallanib sal ko'tarilib hasan darajaga yetadi degan. Eşto
Çünkü şu Amr ya Şuayb adresinin hadis anlamagan degan. Yani muhtelafun fi sima'ihi an abihi. Lekin çoğundan size ne var adamın sahibi? Abdullah ibn Amr ibn al-As ceddihi. Amr ibn al-As radıyallahu anh anda onun oğlu Abdullah. Ceddi degan şu Abdullah. Onun oğlu Şuayb, onun oğlu Amr. Demek ki şu senatta ixtilof bağlama. Hasan'ti, daifti deydigan. Bunda ixtilof bo'lgan ekan, biz bu qo'l kestirgan masala bu ixtilof bo'lgan o hadisni amma emas deb rad qildi. وقال أبو عمر بن عبد البر أحاديث عمرو بن شعيب العمل بها واجب إذا رواه الثقات. عمرو بن شعيب كي قدر بوغان راويلا شيء بولب قالسا عمرو بن شعيب تاتبا جدگي قدر ميل deymiz amal qilamiz deb qarabdi. Şey bozulma. Vallahu a'lam bis-savab. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.